Do'stlar, sizlar bilan men yana Parker. Do'stlar, sizlar bilan men 50 kun Jasur Ibrahimni ko'rsataman. Do'stlar, videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Mana 50 kun Survival'imizda birinchi uyni ko'ramiz. Mana mening uyim oddiy. Mana shu videoni, do'stlar, aytgancha ikkinchi qismi bo'ladi. Ikkinchi qismida 100 kunlik survival bo'ladi. Bitta mana shu uylar, uni mollarni manaqa qilib o'tirish kerak va shu uylar to'g'ri uyimni katta qilib quramanda. O'ldim. E'tibor beringlar, shuni to'xtalaveramiz. Do'stlar, bir uxlab olmasak, do'stlar, asabimiz tashlayapti. Uxlamayapti. Serialga ko'rib turaveraylik, uxlamay kecha bo'lsa mana shu meni kitoblar turayotgan joyim, meni narsa portal. Videoda portalga kiramiz. Portal to'g'rilaymiz, skeletim bir to'g'ri ko'chiradi. Mob ferma va yana bu qishloqiga uy qilganman. Qishloqqa agar qishloq boshqasam, qishloqqa olib kelib, mana shu yerga qo'yib qo'yaman. Hozirda o'zimni fermam, mana suv fermasi, cheksiz suv, oddiy ferma, shakarqamish, sabzi, kartoshka, bug'doy. Do'stlar, kreativga qilmaganman. Aytgancha mana bu konimiz. Sunduq. Mana shu yoqdan tushamiz. Bag'da ham yo'llar borda bir ikkita. Mana bag'da bor, bag'da bor. Hov bu yerda do'stlar, eng yaxshisi men edi. Birinchi olmozimda mana shuni eng ho'l chuqurlardan topganman. Kim shunaqa katta kon topgan? Kommentariyada yozib qoldirib ketinglar. Mana meni olmos konim. Ko'chaga chiqamiz, boshqa narsalar bo'lsa ko'rsataman. Mana shu videoni ikkinchi qismi ham bo'ladi. Yana bir marta aytyapman, 100 kunligi bo'ladi. Unda uylarimizni to'g'rilab, mana fermalarga ham, mana fermani kattalash, mana fermani bitta qurmasdan boshqa joyga qurib, hamma joylarni yaxshilab qo'yamiz 100 kunlik videoda. Do'stlar, boshqa narsa qolmadimi? Ko'rib qo'yinglar. Hech narsa ko'radigan joy qoladimi? Hozir Nezirga kiraman. Nezirga yonida mana qizil qal'a bor. Mana Nezir. Qizil qal'a yerda. Mana qizil qal'a. Ichida blizlar bor, o'shani o'ldirganman. Do'stlar, endi ketamiz. Mana meni asosiy telefonim mana X9P. Hozir to'g'rilab qo'ysam. To'g'rilab ketsa yaxshi, nima do'stlar? Endi loyab kelaman. Video to'xtatganimdan so'ng do'stlar, hech kim narsa ko'rsatgan qolmadi. Shu bilan videomizni tugatamiz. Video yoqqan bo'lsa layk bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariyaga o'z izohlaringizni yozib qoldiring.